Xudoga shukr, tajribamiz bor. O'rgatma, ha? Nima deding? Farmon aka, nega shuncha yurib endi uylandingiz? Men uka chiroylisini izladim. Xudoga shukr, topdim. Shaharda uylanibdi deb eshitdik. Ha? Shaharlik ayollar chiroyli bo'lishadi. Ha, deding, chaqchimas uka. Haqiqatan ham chiroyli. Men ham haligi o'zi kal tabi nozik deganlaridek, men ham ancha munchasini mensimayman. Kelin oyim ko'rinish bermaydilar. Haligi choy poy deganda. Voy, darvoqa. Nozik xon? Voy, nozik ay. Xo'labbay. Mehmonlarga choyib chiqmaysizmi, a? Qani? Nona ushatinglar. Kel, oylacha. Nona ushatinglar. Assalomu alaykum. Kelinglar, xush kelibsizlar. Tuzimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Ishlab yuribsizmi? Charchamay, uydagilar yaxshimi? Bolalar, siz ham yuribsizmi? Ayalaringiz, dadalaringiz. Tuzingmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ey, hammalari yaxshi. Choydan quy. Qani, dasturxonga qaranglar. Nonlardan sindiringlar, olinglar. Mana bu murabbolardan olinglar. O'zim o'z qo'llarim bilan tayyorlaganman. Olinglar. Murabbomi o'zingiz tayyorlaganmisiz? Ha. Murabbo joni dilimda. Yaxshi ko'ram. Yoshingizni ham yaxshi ko'rarding. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Mazali bo'pti. Onam rahmatli ham vafotidan oldin tomoqlaridan ovqat ham o'tmay qolgan. Shunda o'rikdan chaynab bersam juda mazali bo'pti deb yeb turib jon bergandi, rahmat. Ha, joylar jannatda bo'lsin. Shundan beri mazali bo'lsin deb o'zim chaynab tayyorlayman. Olinglar, olasiz ha? Choydan quy. Mana, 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 mana. O'zingga o'xshagancha baxim parosatli ayolga uylanibsan-da. Shunaqa. Rahmat, rahmat. Olinglar, sizlar dasturxonga qaranglar, men hozir ovqatga qarab olaman. Olinglar, yeb o'ting. Tezlashtiring ovqatni. Qani, qani. Olinglar. Farmon aka, labbay. Kelinimiz shahardan. Bitta hambom qurmasangiz bo'lmaydi aka. O'zi endi uylandik uka. Endi mana chelakda suv qaynab turibdi. Mana ana yerda avraz bor. Ha, qaray mamat. Bo'ladi. Bo'lmasa tog'a duo qiling. Turaylik. Yo, yo, yo. Ovqat, ovqat tayyor bo'lyapti, ovqat. Yo, rahmat. Ilohim. Shunaqami? Qo'sha qarigin. Baxtli bo'lgin. Shu kelin bilan shu xonadonda urib o'sishgin. Rahmat. Alloh akbar. Keldim yoningga. Bir zumgina bo'lsam ham bo'lar. Qotir. Choy olib kelsang-chi. Bo'jonlar eshityapsanmi? Voy, masal Farmon aka. Voy, yuzizga nima qildi? Bu shubhasiz Maray Mamatni ishi. Ana endi o'zingdan ko'r. कल शर्मा साहब शगुन लेकर आ रहे हैं। ने बाग बोलो सब कुछ। Nima bo'ldi, xotin? Talo bo'ldi. Nimaga urasiz? Bilmay qoldim. Kechirasan. Tovba. Mani hojatxonamda kim bor?
erkek kişinin ovozu. Bolun yedi tezrak. Biz hem kireylik. Bolun yedi tezrak. Bolun. Ya? Hiç kim yok mu? Alo Boras. Ya? Boras kalı. Ha? Hatun! Hatun! Ne hadi işleyimi? Dadası ne mi buldu? Kalı bitti kuvvarın içi. Hali yine çapalama urdiz. Yendi küfle. Ne mi buldu sizi? Küfle, küfle. Biraz arzon buldu dedim, iyi verirken de. Biraz maz. Keçe dükkanlarıma somsaya geldik. İyi. Tohtan yoksa tabakı yeme gelmedin. Giz şöyle. Geçim hatta tabakı op geberin deyip yalındım. Op geberim hadiz o. Horazlı uklatıp geçişipti. Vay. Kim oğulladı? Tülkü hap gitken dadası. Tülkü kattan oladı havluda kayha attık. Buyur basa yok. Buyur. Şuraya yapılan yedi çiğen de benim kulağımız yedi. Yok al gel. Mahalle nazırını çakırsayım ki ne? Yok e. Tağa. Şimdi büyüt bular şimdi. Bitti horazga şimdi mahalle nazırını çakırsak. Ne kulağımız bunda? Ha taptım. İskender de çakırıyorduk tabi. Kim o? Ha İskender çi? Yurfak'ta iki yıl okup haydal geldi. Yakşı zorlar dedi. Kaptan biraz. Ya o iki yıl işte koyumu kalpa geldi. Bir pasta top verdi bereket top verdi. Yok he? Kına kılım. Havlusuna çıkıp gitken eken. Şunu da akü verdi. Yok. Çakı gider gene gene topmuş ki. Ya toptu da. Ha mayla bu da çakırçı. Ha? Çakır. Ha, doğru, doğru, doğru. Ha, demek o'g'irlangan. Ya? Xolasi kim o'g'irlagan? Qizil bola ekan bu. Kim o'g'irlaganini bilsak, sani nima kerak bo'ladi? Tavba qildim. Doğru. Ha, bir savol. Aytingchi, xolasingiz qanaqa edi? Urushqa xolasmidi? Bir haligi Koreyamidi, Filippinmidi? Ya, o'zbek edi. Oltita tovuqni eplab yurgan edi. Biron marta xotinlari bilan urushganini ko'rmaganman o'ylayagan. Ya, siz meni tushunmadingiz. Zoti qanaqa edi demoqchiman. Zoti. Zoti? Zoti shu tog'amga o'xshagan xashaki edi. Ochalo vazina. Ha, yana bir savol. Gumoningiz bormi kimdandir? Shu gumonim shu Farmondan bor-da. Yana bilmadim endi bu. Demak, Farmondan gumonim bor. Ya? Ya topdim. Kim? Farmon aka olgan xorasiz. Ha, ana. Tola, aytdim-ku. Topadi dedim-ku. Topadi mi? Sen topganman. Keldim, boshlab kelishim, polmisinglar shumi? Ha? Topadi mi? Lekin chiqmagan jondan umid borib ko'rish kerak. Albatta borib ko'rish kerak. Qani ketdik bo'ldi. Qani ket. Qoldim yo'q. Ya qarang, katta so'ravering. Ha? Farmon! Ey Farmon. Oh! Ha? Nima ishlaring bu? Xorazimni uxlatib ketishibdi, Farmonjon. Voy, Xorazimni uxlatib ketishibdimi? Ajab bo'pti. Voy bechara. Olinglar. Sandan gumon qilib keldim. Sog' bo'lsin. Top. Mandan? Ha? Kelib-kelib mandan gumon qildilaringmi? Ha? Mandek bir pokiza insondanmi? Buloq suvidek toza insondan gumon qildilaringmi? Voy yuragim. Yurak nargi tomonda bo'ladi, qo'shingchi. Unda kim olgan bo'lishi mumkin, to'g'ri? Men senga bir aqlli gap aytaymi? Yo'q, qani.
اگر خوراز این تا بامشو بسن سن پالونیه بار او منه یخشتن ایده لیکن اتا نوبت کب بلده ده اگر منه آبارسن من سن نوبت از کتوارشو ممکن اونده هم باری لیم بسیم مشکل خالدیم بایلا قنام یون باشده چه آبارگی منده منده گمه خالده یا شلی بی بالان قاگر هرلی شگیم کنلری یک شایی بسن الایا منه شو که تشته ردرگه تشکن الایا ای توبه قلدم ای تو آلده گیتروات رو نرم طرف گوتب درمی من گه اقل ارگتمه اوزم یخشی بله من قیره تروشی قیره یروشی قیر طرف که تو اخچگه اخچگه بو طرف دنمه منه بو طرف دن که تلا دیم اوزم بله من قیره گتشنه شو آدم که دل اخچگه وای توبه قلدم حاضر گیاش لگیم حیران سن اقل ارگت کن و ارگت کن Aka, ochiq tashab ketavering. Kim degardi? Zaporojka kanmi? Yo, to'g'ri, o'tgan safar ochiq tashab ketsam, kimdir ichiga axlat tashab ketibdi, ko'rmaysizmi? Hozir o'zim hammasini gaplashib hammasini o'ldirib chiqdim. Qayerga ketyapsiz? Navbat degan gap bor. Navbat bilan hamma kiradi. Navbatingiz bilingda. Shu inson sizdan kichilarga o'xshaydimi? Soat 8 ga kelgan. O'tirib turing, o'ting. O'tiring. Birinchi navbat bizga, men oldinda turibman. Navbat, uka. Menga taalluqli emas. Nimaga endi? Men 2-chi guruhaman. Hozir chiqaman, kutib turlaring. Shunday zabardast odam ha. Nogiron ekan. Endi akalar dard ko'p. Lekin ko'rinishdan to'p potirsa odamga o'xshaydi. Mayli, nogiron aka kirib chiqsin. Kirib chiqsin mayli. Assalomu alaykum. Qalay? Yaxshimisan? Tirichilik bo'layaptimi? Mana qarang. Men bitta senga mijoz olib keldim. Xorozini yo'qotib qo'ygan Osar. Agar xorozingni topib bersam, o'rtoqlaringa bitta qo'chqor so'yasan, deysan. Agar qo'chqor so'yib ziyofat bermasang, eshakka aylanib qolasan, deysan. Xo'p. Tushundingmi? Kirsin. Kiraversinmi? Kirsin. Hozir, hozir. Qani? Kirlaring, bemalol. Endi buni nima kechiboryapsiz? U ham ikkinchi guruhpa. Menga qarang, basharasini g'ijimligini inobatga olmasa soppa odamga o'xshaydi. To'g'ri, to'g'ri. O'zingiz qanaqa ikkinchi guruhpasiz-a? Ishonmayapsizmi? Ishonmayman-e. Kerak bo'lsa menga doktor bergan qog'oz bor. Mana. Qani? Qonim ikkinchi guruhpa. Tushundingmi? Bitir. Voy, apirsi. Navbatsiz kirib ketdi-ya. Ne, qarang. Sizni qayerdadir ko'rganman-da. Mayli-ku-ya. Men ham sizni kimgadir rasa o'xshatayapman-da. Tinchlikmi? Polbunga kelsiz? Men gapirmay, siz eshitmang aka. Bundan 15 yil oldin Hasan akamni yo'qotib qo'yganmiz. Qidirmagan joyimiz qolmadi. Bormagan polbunimiz qolmadi. Top olmayapmiz. Shu polbunni maqtashuvda katta umid bilan keldik-da, toparmiz deb. Hasan aka, qayerdasiz? Husan? Husanmisan? Ha, men Husan. 15 yil degin. Ha? Husan men Hasanman. Ha? Ha? Ye! Hasan aka! Qo'y, qo'y,
ekan de bir-birilarga o'xshar ekansizlar. Asab qilsam bo'lgandagi bir-biriga o'xshaydi-da. Bilasan, 15 yildan beri ota-onam kelibdi. Yur bilan borib xursand qilaylik. Bizga folbini ham kerak yo'q. Kerak yo'q. Bizni navbatga olinglar. Yurlar yasam. Ey, Hasan qilsa birini topsa qanday baxtli ya. Men ham qachon o'zimga o'xshagan xursandni topar ekanman ha. Ey, topasiz bo'lmasa, topasiz. Qorozingizni yo'qotib qo'yibsiz. Yetdi oba. Qayerdan bildingiz? Jinlarim shunaqa deydi. Yo'q, hech vaqt kelib Farmonaga gapirarmidi. Jinlaringiz yana nima deyishyapti? Yoningizdagi Mahmadona jin o'tirsin. Jin? Xoroziz topilarkan? Ha, topiladimi? Xoroziz top beraman, xavotir olmang. Rahmat. Agar top beradigan bo'lsangiz, naqd 1000 so'm beraman. Qani, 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 qani. A? Xullas, bozorga borasiz-da. Bitta o'zingizga o'xshagan domboq qo'y sotib olasiz-da. O'sha qo'yni so'yib, ana go'shtini o'rtoqlaringizga yedirasiz. Tushundingizmi? Bo'ldi. Xo'roziz topildi. Sani kallang ishlaydimi? Bitta xo'rozga bitta qo'y so'yamanmi? Jinlarim shunaqa deyapti-da. Menga kerakim bo'lmasam. Agar meni aytganimni qilmasangiz, mashinangizda avariya bo'lasiz, tushundingizmi? Ya, tovo. Asab xudo asrasin, opa. Mana kartada ham bir ochib ko'ring, mana kartada. Ochsang, ochaveramiz-da. Birinchi qo'l saniki. Aman, nimani gapiraman? Voy kallam qursin. A buni folbonsang g'ib qimorvoz ekan bu. Ey, ketdik-a. Voy, to'xtang, to'xtang, Mariyam mama taka. Men norozi qilib ketmang. Agar hozir meni norozi qilib ketsangiz, mashinangizni stolbaga urasiz, bildingizmi? Ikkinchidan o'zingiz eshakka aylanib qolasiz. Nafasingni shamol uchirsin. Ketdik-ku. Ketdik. Iya, o qayoqqa? Tog'a bilan. O meni norozi bo'lmanglar. Fobillar bilan. Yur, yur, ketdik. Nima qilmadimi? Tirik ekansan. Hayrat. Ya, do'ppiga. Yaxshi ishlar qilmayapti. Ko'rdingmi folbinning yolg'onchiligini?
stalbaga borib urasan deganida. Ha, yubalab ketdi-yu. Tog'a, tog'a. Men sizga necha marta aytdim? Ha, necha marta aytdim? Shu folbin ayol bilan o'ynashmang, o'ynashmang dedim. Ko'nmadingiz. Mana oqibati nima bo'ldi? Mana nima bo'ldi oqibati? Tog'a. Bir narsa desam, eshak miyamsan, jiyandir deysiz. O'zingiz. Ha, o'zingiz nima miya bo'ldingiz endi, tog'a? Endi sizni nima deyim? Tog'a deyimmi? Eshak deyim. Bilmay qoldim, tog'a. Tog'ajon, tog'a nima ishlar qo'ydingiz? Endi tavba qiling. Baqiring. Dod soling. Zora o'z holingizga qaytsangiz, tog'a. Baqiring. Menga qarachi, eshakka o'xshab qolibdi-ku. Chiqarada, hovlida bir narsa bo'ldi, yo'qman chiqib qoldim. Tinchlikmi dadasi? Qo'y yo'q qo'y. Voy! Qo'y yo'q, qasi qo'y. Olga shamollab yo'talib qolgan qo'y yo'q. Qo'yalar. Nimaga yo'qoladi? Kim o'g'irladi ikkina? Folbin. Folbin yaramas. Ajinalarga aytib o'g'irlatgan. Men tadilsin chiqaraman. Ye ana. Bo'rini yo'qolsang quloq to'rmadi. Ha, to'g'ri. Yaxshimisanmi? Qo'y yo'q endi, ko'rmaysanmi bu? Kecha Sherlok Holmesni masxara qilyatirdingiz. Nima bo'ldi endi? Har bir ishni hisobi, eshak minishni ham kitobi bor deyishgan mashoyixlarimiz. O'sha mashoyixlardan ham tanishlaring ko'p ekanda ishga kirishmaysanmi tezroq? Bo'ldi, kirishamiz. Kirishamiz. Bo'l. Xo'p, undan oldin bir savol. O'g'irlangan qo'y qani? Nima savol bular? Og'zimga bir gap keldi, aytaymi hozir? Yo'q, kerak yo'q. O'zi ertalab dadamdan rosa yetarlicha eshitib chiqqanman. Xo'p, endi bir gap aytaymi? Bu yerda kriminalistika ojizlik qiladi. Qo'yingizni qanday topishni aytaymi? Ayting. Folbinga boring. Bu nima deyapti, tog'a? Kecha bordik-ku folbinga. Kecha folbinni norozi qilgansizlar. Folga ishonma, folsiz yurma deyishgan mashoyixlarimiz. Mashoyixlardan ham jo tanishing ko'p ekanda. Borib ko'ramizmi? Boraylik bugun ham, tog'a. Qani yurchi? Ya, borish kerak albatta. Yana keldik endi haliga. Xafa emas kechagi gapga. Qo'yingizni o'g'irlatib qo'ydingizmi? Qayerdan bildingiz? Kecha men sizni ogohlantirdim-ku. O'zingiz ishonmadingiz. Jinlarim shunaqa deyishdi. Fol ochib ko'ringchi, qo'y qayerda? Bo'pti. Soqqadan tashlang. Soqqa o'ynamay qo'yganimizga ancha bo'lgan. Tog'a, bering. Mana. Yapiring. Kartadan ochaymi yoki? Opa. Kartari keragi yo'q. Milliyroq bo'laversin, a tog'a. Bo'pti, milliyroq bo'laversin. Qani. Qo'yingiz qorong'i joyda. Aniqroq gapiringda, kalbasani ichi ham qorong'i bo'ladi. Tirikmi, o'likmi? Ayting-da endi. Hozir. Marayapti. Marayapti. Mana, bering. Mana bu pul 5ta qo'yga yetadi. Menga pulni qizig'i yo'q. Ushlang. Faqat kim olganini bilsam bo'ldi. Rostdanmi? Ha. Qo'yingizchi? Harman o'g'irlagan. O'zim ham sezgan edim. Parmon. Basharingni qilaman garmon.
Gittik. Gittik. Mali, mali, yaşı et valiyle. Lanetim, Maray Mamat! Nima qilib engashtirsan bu yerda? Qani bura qilib turganimni qachon ko'rgansan, bunjo? Balki tush ko'rganman, sog' tush. Ha, o'zim ham o'yladim, o. Yarim kechasi nima qilar ekan, qarayman bu yerda. Xorazimni ham sanagan ekansan, dozi it turishing. Chirra vazingda. Agar seni xorazingni olgan bo'lsam, erkak emasman. Voy qasam for. Qarab tur, ilohami. Ana shu xorazimni kim olgan bo'lsa, qornidan bulaq. To'g'a, to'xta, iltimos. Ravis kesin o'sha xorazni olgan odamiga. To'xtab turay, bu o'lsa o'lib ketmaydimi senga nima, ilohami. Ilohim qornidan bulaq bo'ldi. To'g'a, to'g'a. Meni olgandim o'sha xoroz. Ala! Ko'rdingmi? Ha, o'g'ri yoningda. Xorozni ko'rasanmi? Bilasan bermasdingiz-da, to'g'a? Albatta bermasdim. Qo'yim qani? Qo'yim olib chiq. Qo'yni olib chiqasiz. Qanaqa qo'y yana? Agar seni qo'yingni olgan bo'lsam, erkak emasman. Bu yutarga kim bu qo'y? Ha? Kim bu qo'shqani? Gapir! Marayman. Rostini aytayim senga, haligi mash qo'ydichi, haligi mash Iskandar olib kelib bolab ketdi. Nima? Ana. Ya? Ha? Yeb betingiz yo'q odam ekansiz. Endi menga to'kyapsizmi? Ha? Qilar ish qilib qo'y. To'g'a. Manchi, mana shu Farmon akani buyrug'ini bajarganman xolos. Hamma narsani o'rgatgan, buyurgan menga. Mash Farmon akani o'zi. Bir-biriz gapir. Rostini aytayim senga. Ana shu Polvin menga buyurdi. Voy. Qurilma, Farmon aka, endi to'xtab turing. Hamma qo'rqib. Hamma ishi boshda turgan, mash Farmon akam bo'ladilar. Hozircha mo'ylovingizchi bitta. Bitta yulib oling. Mo'ylovingni bittalab yulib olsinmi? Yuborish kerak, to'g'ri. Olib chiqaman. Hozir, hozir olib chiqaman, hozir. Hozir. Nozixon? Ha, Nozixon. Haligi kechagi qo'yni olib chiqing. Qo'ygan odammas ekansiz. Burada yomon qo'chqor ekan. Ana shu qo'qdor sariq qo'yimiz bor-ku, o'shani suzib dabdalasini chiqarib tashadi. Ha, bir narsani bildimki, demak sallama qo'y go'shi yeb qo'yar. Men unaqa xasmasman. Qo'chqorni so'yib olib kelaman. Ertaga ertalab kutlaring. Bo'lish olasanlarmi, birga yeysanlarmi, o'zlaring bilasan. Bastanmi? Bor bola gapmi? Chingachkuk bitta gaplar. Rahmat, rahmat, Maramam aka, umringizdan baraka toping. Hali kelishingizda qo'yni kalla pochchasidan olib keling. Shu kunlarda juda kalla go'shi yegim kelib qoldi. Shunaqami? Ha, yaxshi. Yaxshi, olib kelaman. Rahmat. Olib kelaman. Ey, olib kelamidi. Kelay bo'lsa-chi, xotini ruxsat bermaydi. Yo, yo, nima edi? Bitta gapiradi. Apachimidi? Yo, chingachku. Daf bitta emish. Bitta gapiradi. Dadasi hali shoshmay turing chiqani. Ey, kelmaydi. U, ana kelishyapti. Xo'sh, ha, go'shxo'rlar. Mana? Xo'sh. Qani?
Bana bu 10 kilo kuş. Mangam. Haberle gel, kuruş olasın da. Vay rahmat. Bana bu kalapoça. Vay rahmat. Ya salavat bole. Ya rahmat ağa. Sağ bolin. Kana endi bo'lmasam nima deydi? O'zim 20 kilo oldim. Shunga rozi bo'lasizlar endi. Razımız. Görmeyeyim mi? Vay abla! Maryam ama, ne kadar bir yaştırsan bitti? Belki düş koyayım, benim sattım. Ha, o zaman öyledim o. Yarım geçersin. Ne kadar bir yaştırsan bitti? Maryam ama, getirdim.